Tualet ham yerda ammasinikida joylashganda. Xo'sh, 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 xo'sh. Bormi? Salomat oling. Qaytib ham ketdi. Mahmudov? E Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum, ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmagin deb sherigiga keldim. Buni ushlab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Voy jo'ra. Juda yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab tazaga o'tib kelamiz. Domla men bilan, u. Hozir hazilni aytaman. Bo'pti, boshqalarga telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq. Hashalarim rosa ko'p ekan, oyog'imni mamatala qilib tashladi. Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Qanaqa tuyoq? Jundor odam mani bilasan. Men hojatga chiqib kelay. Qo'y ya, qayga ketyapsan? Yaxshiyam tushib ekan. Qo'yag'im chiqib qoldi. E shu zormanda o'lgurdi, qaytib ichsam it o'le. Mahmudov, uvol qilgin, shuni hozir maza qilib ichardi-ku. Onangni emgir.